Assalomu alaykum aziz birodarlar. Alloh kuningizga xayrli va barakotli bo'lsin. Biz mana yana Qoraqamish 2524 yonidagi Farg'ona makroni oldidagi zapravkada turibmiz. Oldingi videomizda ma'lumot bergandik xolos. Endi gapimiz quruq bo'lmasin deb ba'zi so'raganlar aynan Xitoy mashinasi zaryadga olami yo'qmi degan savollarga gapimiz quruq bo'lmasin deb o'zimiz Xitoy mashinasini olib chiqdik. Gakayon esda zaryadka holatida hozir. Mana ulab qo'ydik. Hozir zaryadka olyapti. Mana bir qator ko'ramiz. Mashinani o'zida ham. Qoraqamishga makroga kelsanglar bo'ladi. Mana zaryadka ketyapti. 7 soat 7 minut bo'ladi dedi. 30 amper deyapti. 200 volt atrofida. Hozirgi holati 67 km. Mana holatini ko'rib turibsizlar, amperini, voltini, vatini, mana tuk olyapti. Xolos 7 soat atrofida taxminiy hisob bu. Hech qachon bu vaqtida nima qilinmaydi, iloji boricha taxminiy hisob qilib kompyuter sinxronni hisoblaydi. O'sha hisob bo'yicha o'shinga yaqin turib beradi. O'shinga yaqin bo'ladi. Endi o'zida priborni ko'ramiz. Mana GB'de 63 amper geçe deyilgen. Hazır 30 amper beri yaptı. İndikatörünü yani görürler. Körün etken olsa bana başarıdan görünlerdi. Bu numara işte kubarlardan bana 1-2 kilovat verildi. 10 minit içi de dedi. Dev yolcu yaptı. Hazır yine halatını kürsatadı. Amperini. Ana yanda amper 30-31.3 amper deyapti, 229 volt deyapti, watt. Demak, 3 xil holatini ko'rsatadi mana. Hozir yana qaytaradi. Bu kompaniyaning nomi 1.2 kilovat mashinaga berdi 11 daqiqaning ichida deyapti. 11 daqiqaning ichida berdi shuncha deyapti. Xo'p, keyingi ko'rsatkichi ana 11.5 daqiqada 30 amper 31 amper volt berish quvvatini va tok vatini aytib turadi. Mana ko'rgan bo'lsanglar, bu tomonda 380. Mana ikkinchisi boshqa nimaga? GB'ga emas. Mana Xitoydiki. Xitoyda mashinalari, Xitoydan olgan mashinalar bo'lsa, Gakayon S, Xpeng G3, yana boshqa modellar ham bor. O'sha modellar bemalol kelib shu yerdan zaryadka olishi mumkin. Bu nimasi bepul stansiyalari, bepul stansiya foydalanishingiz mumkin. Mana kiraverishda to'rt ko'chaning o'ng tomonida yana bir qator ko'rib qo'yamiz. Mashinani qo'yib magazinga kirib ketsanglar bo'laveradi. 7 soat ko'rsatyapti. Mana 30 amper, 209 volt. 200 watt beryapmiz deyapti. Demak, aziz birodarlar, hurmatli obunachilar, mana hozirgi kunda makrolarga tushishni boshladi. Mana yaqinda yangi Toshmiyga ham tushdi. Bugun 25 may bo'lsa, 1-2 kun oldin yangi Toshmiyda oldi deya makroga tushdi. PlugShare degan programmani yuklasanglar, o'shunda ma'lumotni olib tursanglar bo'ladi. Tushayotgan barcha stansiyalarni ko'rsatib o'tiladi va unda kirsanglar, o'sha nimasi bor. Qanaqa mashinalarga tushishini raziyomini ko'rsatib qo'ygan. O'sha raziyomi bo'yicha kelaverasizlar, kelib, ko'rib nima qilaverasizlar? Bu tok bor degan bitta kompaniya buni hammasiga tushiryapti. Bu yerda megavat ham tushiryapti. Bu yerda tok bor. Hozircha shaharlarni ichlariga va bitta perevalga tushdi. Hurmatli obunachilar, obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'ysanglar inshaalloh yaxshi bo'ladi. Ko'p odamlarga bu ma'lumotlarimiz tarqaydi. Va Telegram kanalimiz ham bor. Silkasini pastga joylashtirganmiz. El mobil jihoz va meni o'zimni nomerim bor. 93-449-5267 shu nomerlarga, telegramlarga chiqib kerakli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Yangi mashinalar, sotilayotgan mashinalar va unga jihozlar, zaryadlash jihozlari, shunga o'xshagan
narsalar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.